Assalomu alaykum hammaga. Bu meni YouTube'dagi o'zbek tilidagi birinchi videoyim. Juda ham shoshilib yozyapman bu videoni va men bu videoda qisqacha kimligim va nimaga bu YouTube kanalini boshlaganim va adajonim haqlarida aytib bermoqchiman. Ertaga adamlarni o'lganlariga 2 yil bo'ladi. Rahmatli adamlar 8-oktyabrda bomdod vaqtiga yetar yetmas olamdan o'tganlar. Oldilarida bo'lmaganman. Olamdan o'tib o'tganlarida uyda bo'lganlar, lekin oldilarida bo'lganimdan keyin ozgina vaqtdan keyin o'tganlar. Insult bo'lib. Meni hozir ko'rib turibsizlar, meni mana shunaqa odam qilgan, o'qimishli, iymonli, e'tiqodli, tartibli inson qilgan meni adajonim bo'ladilar, sababchi bo'lganlar meni odamlar. O'qishlarimga, mana shunaqa tirishqonligimga, gapirishimga, xarakterimga barchasi adamdan o'tgan va men adajonimga juda ham kattakon rahmat aytaman. Meni shunaqa o'stirganlarga. Adamlar juda ham katta proyektlarni arxitektori bo'lganlar. Masalan, Farhadskiy bozorini, Chorsuv, Eski Juva bozorlarini, Ipodromdagi gilam bozorini o'zlari chizganlar proyektini, qolgan bozorlarni rekonstruksiyasini главный arxitektori, genplan arxitektor bo'lganlar, gap bo'lganlar, rus tilida aytadigan bo'lsak. Va sizlar biladigan Shahidlar maydonini ham mana adajonimlar proyektini chizganlar. Maketini qilib, tenderda adajonim yutganlar. Men buni faxrlanib ayta olaman. Xo'p, ko'p gapirmoqchi emasman. Bu videoni men o'zimni qizli uyimda yozgim keldi va mana shu xonani ham menga adajonim qurib berganlar. Men nimaga o'zi YouTube kanal boshlabman va o'zi men kimman? Men ismim Munisa, yoshim 21 da, Toshkent shahrida tug'ilganman. Toshkentlikman xullas. Yaqinda narxozni bitirdim moliyaga kirib. Xo'p, influencerlikka qiziqaman. Meni bloger desa yoqmaydi. Blogerlar desa qanaqadir O'zbekistonda bloger so'zi juda ham bir qanaqadir mensimaslikdek qaraladi meni ko'zimga. Qanaqadir bloger ekan bu desa qanaqadir vaynerlar, tam nimadirlar keladi. Men o'zimni influencerman deb tanishtiraman. Hozirda YouTube, Instagramimda oddiy Munisa profilida 2300 ta alhamdulillah podpисчигim bor va shu 2 oy mobaynida men shu auditoriyamni yig'dim va 3 ta brend bilan ishladim. Lagom, Sofia Cosmetics va Olay. Men kutmaganim to'g'risi bunaqa rezultatga erishaman deb. Ingliz tilini juda ham yaxshi ko'raman, gapirishni, rus tilini juda ham yaxshi ko'raman. Lekin mening ingliz tilim juda ham yaxshiroq rus tilimga qaraganda va men предпочитать qilaman ingliz tilida gapirishni. Xo'p, bu mening birinchi kanalim emas, mening o'z YouTube kanalim bor, ingliz tilida Simple Munisa. Ko'rib chiqsanglar bo'ladi, ingliz tilini bilsanglar. Va men o'tda ingliz tilida videolar qilardim. Hozir ozgina to'xtab qoldim. Bu yerga Instagramimdagi auditoriyamni kuchaytirib olish uchun o'tda podkastlar qilardim, videolar chiqarardim, hammasi samaraзвитие, biznes bo'yicha. Ko'rib turgan xonalarni men o'zim remont qilganman, o'zim lyustratsiyani osganman, sotib olganman. Hamma narsasini mana shu yerga partalarigacha, amitdagi divanlarigacha o'zim qilganman va mana bu yerga orqada отражениесі tushyapti. Bunaqa trimo bor-ku, chiroyli. Bunaqalarni ham o'zim zakaz qildirganman 1 yil oldin. Nasib qilmadi unaqa ko'p bu xonada vaqt o'tkazish. Va turmushga chiqib ketdim chunki. Xo'p, bu qisqacha men juda ham ko'p gaplar gapirmoqchi edim, lekin afzal ko'rdim. Ozgina vaqtga ichimga tutirishi. Adamni xotirlab, odamlarga rahmat. Mana shunaqa farzand qilib o'stirganlarga Toninglar bo'lsa albatta qadrlaylar, albatta e'zozlaylar. Mana adam hayotimdagi meni kattakon geroyimlar. Agarda adam shu yerda bo'lganlarida, men adamlarga aytgan gapim, aytadigan gapim, anajon men juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling bo'lardi. Hozircha hozir aytolmayman. Mening YouTube kanalimga va Instagramimga obuna bo'lib qo'ying.